Assalomu alaykum bolalar, yaxshimisizlar? Короче, endi bundan buyog'iga qurbaqaga strategiyani YouTube kanalidan aniqlaymiz. Hozir 27 ta obunachimiz bor. 50 taga yetishimiz bilan streamni ham boshlab yuboramiz, брат lar. Короче, yangi post qo'yganman. Так, 10 ta komment. Hozirchalik aktiv odamlar yo'q. Так, Behruz брат imiz yozgan ekan: 4 3 2 4. Sinab ko'ramiz. 4 3 2 4 qurbaqaga o'tib сразу. Короче, лайк, komment, подписка ni bong'ilatinglar, брат lar. Amir mi? Amir mi? 4 Amir. 3 çizikçe. O'xshamadi. Так, 4 3 7 4 3 2 4 2 4. O'xshamadi, yana bir marta qilib ko'ramiz. 4. Yo'q aka, strategiyangiz o'xshamadi. Yana kimda strategiya bo'lsa, yozib qoldiringlar. Bundan tashqari Telegram kanaliga o'tib qo'yinglar, брат lar. Telegram kanalimiz ссылка si profil chapkasida bor. Telegram